Assalomu alaykum aziz hurmatli birodarlar. Bugun syomkamizni o'zimizni Oltiariq tumani Oqbera shaharchasida olib boramiz. Haftaning kuniga dushanba 29-iyun. Sizlarning e'tiborlaringizga xudo xolasa ajoyib bo'lgan xonajin 2 oylik bo'g'oz semental haqiqiy dehqonning qo'lidan chiqdi mana. Shuni sizlarga bitta taqdim qilamiz. Videoda o'tirib olib, ko'rib bittadan like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, kommentariyaga o'zlaringiz fikrlaringizni bildirasizlar. Raza dehqonni o'zidan ochiq gap. O'zi kecha chiqaraman dedim, bugun chiqardim mana. Xudo xolasa sekin ko'rib baho berasizlar. Mol juda ajoyib lekin. Nihoyatda yaxshi narsa. Sal mendan cho'chib turibdi. Aqabaqa o'tsam, cho'chib turibdi. Nari tomonlardan ham ko'rsataman. Birodarlar, buni cho'zib o'tirmayman, bahosini aytaman. Bu aka bitta ikkitasiga ko'rsatibdi. 40 million qilishdi, berganim yo'q deyapti. Hozir nari tomondan ham bir ko'rsatib o'taman sizlarga. Bu tomondan ko'rinishi mana. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib, o'zlaringizga qiziqarli ma'lumotlarni so'rab olaverasizlar. Haqiqiy dehqondan buni yoshligida olgan ekan. Olib semental chiroyli buqaga qo'ydim dedi, o'ziga qilgizdim dedi. 2 oylik ko'rsatdi dedi. 2 oylik bo'g'ozdi. O'zlaring bilasizlar, o'zinglar 40 kunlikda aniq tiniq qilib aytib beraveradi. Lekin buni 2 oylik bo'g'oz deb aytibdi. O'zim olaman deb so'radim, endi bizga jamoatchilik tarafi bor, uni pastga urishda hojati yo'q. Xo'p, o'shaning uchun sizlarga e'tiborlaringga bemalol ko'rsatyapman. Videoni cho'zmadim. 40 million qilishdi, berganim yo'q. 1-2 so'm ag'uy bag'i qo'shsa berib yuboraman deb aytayapti. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib, so'rab surishtirib olasizlar. Mol ajoyib narsa. Endi narag'ida buzoqcha turibdi, u sotilmaydi endi, o'zimga deyapti. Bu endi to'y qilaman, shunga sotaman dedi. Ko'ringlar mana, juda ajoyib narsa, do'stlar. Telefon qilganda ham faqat nima desa bo'ladi? Dehqon bilan gaplashasizlar, hali mol olib sotar bilan emas. Dehqonni sotish qiyin. O'shaning uchun sekin suhbatlashib olaverasizlar. Arqa tomondan ko'rinishlari. Mol bitta dikroq ekan. Hash og'ilga kirar ekan, chiqar ekan. Hozir haydab chiqamiz. Birodarlar, mol bo'sh yurgan, hecham bayliq ko'rmagan. Jicha dikroq. Mana lekin sifati, holati yaxshi narsa, ajoyib. Manzilimizni yana bir bor takrorlaymiz. Oltiariq tumani Oqbera shaharchasida. Orqa tomonlari ham yaxshi. Kelishgan. Qonini ham, jonini ham tekshirib o'raverasizlar. Kurash chiqargan yo'q hali bu aytgancha. Yosh narsa. Bo'zoq narsa, yosh. Oldiga mana bunday boraman desam, bu jitranglab boraman. Ketdi arqa tomonlar. Ayt. Shu og'ilga kirarkan, chiqarkan, kirarkan, chiqarkan. Holatlari ham yaxshi. Videomiz yoqqan bo'lsa bittadan like bosib, kommentariyaga o'zlaringiz fikrlaringizni bildirib qo'yasizlar. Bemalol telefon qilib savdosini qilaverasizlar. Jonlaringiz sog' olsin, sog' salomat bo'linglar.